Borig'i tanlab olishiga 10 ming so'mdan ekan, o'rtoqlar. Buxor do'konida Ramazon hayitiga mega chegirma qilamiz deb, o'rtoqlar, sizlarga aytgandik. Va'dani ustida turgan holda bor yo'g'i 10 ming so'mga, o'rtoqlar, Ramazon hayiti munosabati bilan orqamda turgan barcha kiyimlarni xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Ramazon hayiti munosabati bilan, o'rtoqlar, 250 ming, 300 ming, 350 minggacha bo'lgan oyoq kiyimlarimizni bor yo'g'i 10 ming so'mdan olib ketsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Bor yo'g'i tanlab olishiga 10 ming so'mdan ekan, o'rtoqlar. Kelgan qo'lingizga ilinganini 10 ming so'mdan olib ketasizlar. Bundan tashqari mana bu yoqdagi istalgan turdagi shimiylarni 150 ming, 180 ming, 200 minggacha bo'lgan shimiylarni, o'rtoqlar, bor yo'g'i 10 ming so'mdan tanlab olib ketsanglar bo'ladi. 250 ming so'mgacha bo'lgan спортивка larimizni, bundan tashqari mana bu yoqdagi двойка, тройка lari ham bor yo'g'i 10 ming so'mdan olib kelsanglar bo'ladi, o'rtoqlar, 10 ming so'm. Do'konimizdagi deyarli barcha mahsulotlarimizni 20% dan 80% gacha chegirma narxlarda xarid qilsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Xullas, ushbu mahsulotlarimizni 10 ming so'mdan xarid qilish uchun bizga bir dona layk bosasizlar, kanalimizga obuna bo'lasizlar hamda videoni 10 ta 15 ta do'stinglarga yuborib tashlashinglar kerak bo'ladi, o'rtoqlar. Va ustimdagi hamda mana bu tepada turgan финка larimizni 130 ming, 135 ming so'mgacha sotilgan финка larimizni, o'rtoqlar, bor yo'g'i 89 ming 999 so'mdan xarid qilasizlar hamda 10 ming so'mga mana shu yerda xohlagan turdagi aytgan mahsulotinglarni tanlab olib ketsanglar bo'ladi. Ushbu aksiyamiz 18, 19, 20, 21, 22 mart kunlari bo'lib o'tadi, o'rtoqlar. Bor yo'g'i 5 kun amal qiladi. Barchalarga Ramazon hayiti muborak bo'lsin.